Audiokitap. Temur tuzukları. Saltanatimning dastlabki davrlarida qilgan 4-chi kengashim. MTRK Audiokitoblar. Menga ergashganlar soni 60 otliqqa yetib qolgandan keyin o'zimcha o'yladim. Agar kelgan manzilda turaversam u mabodo yerlik aholi menga qarshi qo'zg'alib, mo'g'ullarga xabar berib qo'ysa-chi. Yaxshisi bu yerdan ketib, el oyog'i yetmagan yerga borib joylashsam, tez fursatda atrofimga saltanatimning kuch-qudrati bo'la oladigan qo'shin to'planar. Shu fikrda u yerdan ko'chib Xuroson tomonga yuzlandim. Yo'l ustida Moxon hokimi Muborak Shoh Sanjariy 100 otliq askari bilan kelib menga qo'shildi va yaxshi otlar tortiq qildi. Moxon Marv shahri yaqinidagi qishloq. U yerning jami sayidlari va aholisi ham menga qo'shildi. O'sha sahroda otliq yayov bo'lib 200 ga yaqin kishi yonimga kirdi. Shu payt Muborak Shoh, Said Hasan va Said Ziyoddin menga arz qildilar. Bu sahroda turaverish qo'shin tarqab ketishiga bois bo'lar. Biror tomonga yurib, biron viloyatni egallashimiz kerak. Men o'z-o'zim bilan kengashib, so'ng ularga aytdim. Xotiramga bir fikr keldi. Samarqand tarafga boraylik. Sizlarni vaqtincha Buxoro atrofidagi joylarga tarqatib turaman. O'zim esa Samarqand tevaragiga borib, el ulus orasiga kiraman va ular bilan ittifoq tuzaman. Yetarli lashkar to'plab, sizlarni chaqirib olaman. Keyin Jeta va Ilyos Xoja lashkarlariga qarshi jangga otlanib, Movarraun-Nahr mamlakatini qo'lga kiritamiz. MTRK audio kitoblar. Ularning hammasi mening bu kengash va tadbirimni to'g'ri deb topdilar. So'ngra yurishga fotiha o'qib yo'lga tushdim. 200 odamimni Buxoro atroflariga tarqatdim. Amir Husaynning singlisi O'ljay Turkon oqani ham yashirincha o'sha yerda qoldirdim va o'zim Samarqand tomon yo'l oldim. Yo'lda Tamuka Qavchin 15 otlig'i bilan menga qo'shildi. Qavchin nufuzli turkiy qabilalardan birining nomi. Sirimni unga aytib, Muborak Shoh oldiga yubordim. O'zim yashirincha ulus oralab 2000 ga yaqin kishini ittifoqdosh qildim. Samarqand uzra saltanat bayrog'ini ko'targudek bo'lsam, ular yordamga keladigan bo'ldilar. Tunda Pinxona Samarqandga kirdim va opam Qutlug' Turkon oqaning uyiga borib joylashdim. Kecha-yu kunduz fikr og'ushida chora tadbir izladim. Shu tariqa 48 kun yashirinib yotdim. Oxiri shaharliklardan bittasi mening bu yerga kelganimni payqab qoldi. Sirim ochilishiga oz qolganda nochor kechasi birga kelgan 50 otliq bilan Samarqanddan chiqib yana Xorazm tomon yo'l oldim. MTRK audio kitoblar. Men bilan bir to'p piyoda kishilar ham bor edi. Yo'lda turkmanlarga qarashli yilqidan bir nechta otni qo'lga kiritdim va piyodalarimni ularga mindirdim. Ko'p vaqt yo'l yurib, Amudaryo bo'yidagi Achig'i degan o'nqir-cho'nqir yerga kelib tushdik. Shu yerga kelganimda Buxoro tevaragida qoldirgan haram ahli Muborak Shoh, Said Hasan va boshqa jamoa ham yetib kelib menga qo'shildilar. Temur Hoja o'g'lon, Bahrom Jaloir ham o'zlariga qarashli qo'shin bilan kelib menga mulozim bo'ldilar. Shu tariqa mingga yaqin otliq askar atrofimga jamlandi. Shu yerda kengash qilib Boxtar zamin bilan Qandahor tomonlarga ravona bo'lishga va u yerlarni tasarrufimga kiritishga qaror qildim. Boxtar zamin qadimgi Baqtra, o'rta asrlarda Balx va unga yondosh yerlar.
Qandahor hozirgi Afg'onistonning janubidagi qadimiy va katta shaharlardan. Audio kitob. Temur tuzuklari. Tinglang va yaqinlaringizga ulashing. MTRK audio kitoblar.